Qaranglar, biz yangi loyihani ishga tushirganimizdan keyin sazda tiqilib standart komponentlar palitrasidan biz ko'rib chiqmagan bir ikkita komponentlarni hozir ishlatishni o'rgataman. Biz eng ko'p duch keladigan hodisalarda biz sizlar bilan panelni ko'rdik-a. Nima narixonada ko'rdik-a, ranglarni o'zgartirdik-ku koreyskiyda. Boshqa guruhmi? Panellarni ko'rdik-ku. Mana bu, mana bitta panelni tashlaymiz, a? Bu bitta panel. Hop, bitta emas, mana kelinglar, ikkita. Endi panelni qanaqa xususiyatlari bor? Hop, mana alignment, align degan xususiyatlari kirib turib, misol uchun, mana uni mana topni belgilab qo'ysak, bunday olib pastga tortsak ham nima qilaveradi? Moslashgan holatda tepada turaveradi. Bizga qanday qulaylik yaratib beradi? Mana biz oynamızı ölçümünü özgertirgenimizde hem çünkü moslaşıp nima bo'laveradi? Kichrayib, katta qaranglar mana pastdagida u yopilib ichida qolib ketyapti. Narigisi moslashib ketyapti ekran razmeriga. Align degan xususiyatida. Hop, endi kelinglar shuni bitta hop visible degan xususiyatini ishlatishni o'rgatib qo'yaman. Bu bizga yaxshiroq ko'rinishi uchun uni kolorini boshqa rangga o'tkazib qo'yay. Misol uchun mana line bo'lsin. Ha? Bu turib tursin. Endi o'zimiz mana eng ko'p ishlatadigan mana button nima deb qo'yaman. Xo'p, bu ikkita qo'yaveray, bir yo'li. Bittasi show bo'lsin, bittasi hide bo'lsin. Xo'p, razmerlarini o'zgartirib qo'yay, yo font. Xo'p, mana widthga kirib 100 qilsam kattalashadi. Endi fontga kirib turib, ikkalasini ham razmerini kattalashtirib qo'ysam, bizga ko'rinsin. Hop, button birimga show deyman. Show degani, ya'ni ko'rsatish. Button birni bitta bosganimda mana bu panel ko'rinsin, dastlabki holatda ko'rinmasin. Hop. Buni captionini topaman. Endi mana show deb yozaman. Bunga hide deb yozaman. Hide bo'ladimi? Buni hide deb yozaman. Ozgina kattalashtirib qo'ysam. Bo'ldi. Endi dastlabki holatda dasturda bitta hali kod yozganimiz yo'q. Shunchaki ishlayaptimi, ishlamayaptimi? Tekshirib ko'ramiz. Mana show, hide. Ichiga hech narsa yozganimiz yo'q. Mana ikkimiz mana yashil rangda turibdi. Bo'ldi. Endi showga kod yozamiz. Undan oldin mana panel 2 ni yashirib qo'yamiz. Xo'p, qayerdan yashiramiz buni? Panel 2 ni bir marta bosganimizda bizga uni xususiyatlarini chiqarib beradi. Shu xususiyatlarini ichidan nima qilib olamiz? Visible degan topamiz. Visible odatda mana pastroqda true degani, ya'ni ko'rinsin degani. Biz shu kichkina bitta olib qo'ysak, false o'zgarib qoladi. Tekshirib ko'ramiz. Qaranglar, yo'qolib qoldi. Endi show ni bossam ko'rinsin, hide ni bossam yana ko'rinmay qolsin. Xo'p, show ga nima deb yozsam ko'rinadi endi? Qaysi xususiyatiga murojaat qildi va qaysi komponentani? Qaysi komponentda ko'rinmay qolyapti? Panel. Paneldan boshlaymiz, to'g'ri. Panel 2 midi? Panel 2 ni visible degan xususiyati true bo'lsin. Shu bosilganda true bo'lib qolsin. Mana. Bo'ldi. Endi F12 bilan qaytib hide ga yozaman. Hide bo'lsa nima bo'lib qolsin endi? Biz hali borib ruchnoy o'chirib chiqdik-ku. O'sha narsa knopka bosilganda bajarilsin. Panel 2 ni visible degan xususiyati false bo'lib qolsin. Ishga tushirib tekshirib ko'ramiz. Mana. Show desam ko'rinyapti, hide desam nima bo'lyapti? Yashirim olyapti mana show, hide. Bu bizga faqat panelni yashirib qo'yish uchun kerak bo'lmaydi. Deyarli barcha komponentalarda visible degan xususiyati bor. Buni bitta bosganlaringda, misol uchun hali oynada oynaga sakrayotganda yoki o'sha oy bitta oynani o'zida
ancha dasturni yaratib yuborsa bo'ladi-da. Next desek bir narsalar ko'rinib yoki qayergadir ptichkalarni qo'ysa ko'rinib qoladi-ku. Xuddi shunaqa. Endi buni nima qilamiz? Bu panelni o'rniga bitta group box qo'yamiz. Hop, panelni panel ham turib turaversin, manetga qo'yaylik. Endi group boxlarni ichiga, mana check boxlarni alohida qo'ysalar ham bo'laveradi. Hop, bu manetda turib tursin, ha. Endi group box. Group box degani komponentalarni bizga guruhlab beradi. Odatdagi savollar chiqadi-ku tepaga. Shularni yozishda foydalanamiz. Xo'p, group box ichiga kelinglar biz mana ichiga tashlasalaring, mana u narsani olib kelib, komponentalarni. Shuni ichiga tushib qoladi. Group boxga qanaqa xususiyat bersanglar, shuni o'ziga qamrab oladi keyin. Hozircha mana kelinglar, mana 3 ta bo'lsin, ha? Biz hali dasturda sonovka qilayotganimizda egrimisiz, egrimasmisiz deb so'raydi-ku. Xuddi o'sha narsani qilamiz, matka. Next degan tugmani qo'yib qo'yamiz, ha? Matka button bitta. Bittasi back bo'lsin yoki cancel bo'lsin, bittasi next bo'lsin, ha? Mana uni cancel deb qo'yamiz, ha? Buni next deb qo'yamiz. Nextni ishga tushirganimizda neaktiv holatda turadigan qilib o'zgartirib qo'yamiz. Xo'p, ozgina kattalashtirib qo'yaylik ko'rinishi uchun. Xo'p, mana 16 ham qilib beraylik. Mana. Endi manetga savol yozib, group box degan komponentani ham caption degan xususiyatini topamiz. Hop, install link deb yozib qo'yamiz bu joyga. Endi checkbox 1 ni bosib turib, buni ham captioniga do you want to misol uchun back deb qo'yaylik. Keyingisiga I do not agree deymiz. Oxirgisiga nima deymiz? Agree deymiz. Qachon shu agreeiga ptichka qo'ysak, keyin next yonsin. I am I agree bo'lsin, ha? I agree. Xo'p, mana shu qaydlarni ham bir yo'l shunga ishlatib yuborsak bo'laveradi. Hozircha shuni yangi xususiyatni o'rgatib qo'yasizlarga. Xo'p, mana cancel bo'ldi, mana next bo'ldi. Endi e'tibor beramiz, bitta ishlatib olaylik shuni. Shunday holatcha, mana. Mana unda xohlaganlaringizga ptichka qo'ysalaring bo'laveradi. Ha? Mana. Hali savollarga javob berasizlar-ku, ko'pgina belgilasa bo'ladigan. Xuddi shundan yaratib olinadi, mana. Hozir hech qaysimiz ishlagan yo'q. Endi biz dasturda ishga tushirganimizda mana u neaktivlik bosib bo'lmaydigan holatda turish kerak. Disable bo'lish kerak. Uning uchun enable degan xususiyatini biz false o'zgartirib qo'yishimiz kerak. Dastlabki holatda ptichkasi yo'q-ku chunki. Mana next da, ya'ni buttonni belgilaymiz-da, u pastroq deydi shekilli. Enable degan xususiyatini topamiz. A B C D E da bo'ladi. Mana enable turib turibdi-kana, bitta o'chirib turib bitta ishga tushursam, mana qaranglar, o'chiq bosib bo'lmaydi. Endi mana unga qachon ptichka qo'ysam, keyin yonsin, ha? Kim yondirib beryapti ekan knopkani, ishga tushirib beryapti ekan. Ya'ni mana checkbox uchun ishga tushirib beryapti ekan, znat shunga yozishim kerak. Ichiga kiraman-da. Button 3midi? Ya 4midi? Button 4 oxirgisida. Button 4imni qaysi xususiyati yonganda ishga tushadi? Enable degan xususiyatini topaman, mana. Enable degan xususiyati shunga ptichka qo'yilganda nima bo'lib qolsin ekan? True bo'lib qolsin ekan. Ishga tushiraylik-chi. Mana.
olmadı. Şart bir koyamza gene bitti. If deyimize if agar button birini enable hususiyatı nima bo'lsa teng teng bo'lsa false ga shu button birini o'chirganda o'chib qolish kerak-da bir yo'la. Shuning uchun shart berib to'liq qilib yozib qo'yishimiz kerak-a. Button turni enabled degan xususiyati teng bo'lsa, agar false holatda turgan bo'lsa, nima o'zgartirsin? True o'zgartirsin. To'g'rimi? Mana kerak bo'lsa. Mana check boxim click bo'lganda, to'g'rimi? If agar button term enable xususiyat false bo'lsa, button turda enabledini true qilib qo'ysin. Bo'lmasa check it deb yozib chiqamiz. Check it bo'lganda deymiz ekan. Hop, click bo'lganda emas, check box click bo'lmaydi-ku, u check it bo'ladi. Hop, check box nechchi edi u? Checkbox 3'ümü nima bo'lganda? Check it bo'lganda. Mana bunu olib qo'yamiz endi. Checkbox'im, checkbox 1'im check it bo'lsa, button turdi enable itini true'ga o'zgartirib qo'y. İşlemeye. Yo, iki de deyindi. Yani çek gidiyen hususiyatı. Ne mu bu se? True bu se. Bu propertisi içi de bu arada da bunu körsetmeye yetmezler. Çek gidiyen hususiyat kaçan true bu se? Kegin enable'ını true kıp boyu. Nima ishlamayapsan? Buttonni noto'g'ri oldikmi? Button 3 ekan. Ada o'chirib qo'yganmiz-ku biz. Mana button 3 ekan. Shuning uchun xato ketgan ekan. Endi yondimi? Endi qaranglar. Bir yo'lini vaqt qo'yishim kerak shuni. Check it bo'lsa, yonsin. Agar o'chirib qo'ysam, nima bo'lsin? Bu ham o'chsin. To'liq qilib yozib qo'ya. If agar mana checkbox 3'üm check it true bo'lsa, button da ham enable true bo'lsin. Else bo'lsa false. False'ligini ham bilan nima yozib qo'yishim kerak ekan? Aks holda degani checkbox 1'üm check it false bo'lganda deb tushunaveramiz. Button 3 degani bu tomondan oldim birinchi yozgan ekanman-da. Button 3'ümü enable degan xususiyati ham false bo'lib qolsin. Mana belgilasam yonadi, yana yoqib qo'ysam o'chib qoladi. To'g'rimi? Dasturda sonovka qilayotganimizda shuna bo'ladi-ku odatda. Mana. Odatda ishga tushirsak shunaqa holatda turgan bo'ladi. Bunday o'qib ko'ramiz-da, ha, agree deymiz-da. Keyin buni ishga bosib, ishga tushirib ketaveramiz. Shu yerda bitta bossak, keyin panel ko'rinaveradi. Ko'rgan oldinglarmi? Mana. Onu bacarıp görürüz. Top order.
Visible WordPress. Qaraylar, mana. Mana radio degani ham bor, mana bitta. Misol uchun mana radio buttonlardan ham bir nechta tanlasak bo'laveradi. Radio buttonda farqi qaraylar, buni ishga tushirganimizda bilinadi. Qaraylar, mana unda nima bo'lyapti? Mana bossak, hammasi belgilanib ketyapti. To'g'rimi? Endi buni qaraylar. Nima bo'lyapti? O'zim uni qo'yishimiz kerak-da. Fakat bittasini belgiledi bu radio. Bitti grup içige mesela grup box'ga olsa, mesela ikkita grup box turgan bo'lsa, grup box'ni o'zi uchun joylashtirilganlardan bittasini tanlaydi. Farq shunda. Only buniki. Bunda bir nechtasini belgilab ketaveradi. İşleyipte. Ana aga mükemmellaştirmoqchi bo'lsak, va deyman, narigilar bosilsa ham hali o'zgarış bo'lmayapti-ku. Check degani. Checkbooks birimi. Check get degan xususiyati false bo'lsin. Bizni nima mana trueimizga mos kelish uchun yana va deyman. Checkbooks 2 mi ham enable it false bo'lsin. O'z atak yonmaydi ham. Mana uchala shart to'g'ri bo'lsa, faqat pastdagini o'zi true bo'lganda ikkita teng qo'yib ketish kerak hammasiga shartda. Mana. Mana ko'ryapsizlarmi? Haligida yonib ketyapti. Qachon mana ularni o'chiraman? Mana. Voy, nima ishlamay qoldi. Ularni chekkasi false qildim. Hop, nima xato ketdi? Qaranglar, yaxshilab e'tibor beribdilar. Mana dasturimizni tekshirib olamiz. Oldi, mana ishlayaptimi, ishlamayaptimi? Ishlayapti yana dasturim. Endi birinchi bo'lib uni saqlab olamiz. Mana faylga kiramiz. Save all ga kiramiz. All ga kirib turib bitta Adela papka ochamiz. Chunki uni bir nechta fayllari bor. Bu misol uchun mana menda bitta papka bor. De yangi papka ochamanda 641 23 dastur. Sizlar ko'rayotgan ekanman shekilli. Xo'p, mana saqlayapman. Bir nechta fayllarni saqlab olyapman, mana projektni. Endi kiraman. Xo'p, saqlagan joyimga. Mashin ichida, mana uning ichida. Baş ikkini çiriydi. Mana mana onu siydi mana. Şu holatda saqlanadi. Save all qilib saqlasam, mana project bir turibdi-kur ikonkali. Mana shuni sini bosganimizda anu X3 dastur bilan birgalikda ishga tushiradi. Endi biz shunday saqlashimiz kerakki, bizga exe holatda saqlab bersin, ha? Va buni pastga tashlab qo'yaylik. Endi mana projectga kirib turib, mana build project qilaman. Make project, build project, mana buildga kirsam, nima qilib beryapti bizga? Dasturni yasa berdi. Kirib tekshiraman. Qaranglar.
Nima qilib berdi? O'sha saqlagan joyimni yoniga mana Win 32 qiladi-da mana, mana Excel-si. Bu Excel-ni ishga tushirsalaring, dasturni o'zini ishga tushiradi. Biz tizgan dastur bor-ku, shuni o'zini ishga tushiradi. Endi buni mana joyiga e'tibor beringlar. 354 kilobayt xolos, ha? Kilobaytmi, megabaytmi, xolos juda kichkina. Endi e'tibor beringlar. Buni haqiqiy loyihada chiqish uchun dasturga kiraman. Hali hech qanaqa o'zgartirish kiritganim yo'q. Xo'p, projectga kiraman. Mana optionsga kiraman. Optionsga kirganimda mana linker degan bo'limni topaman. Builder 6 da ham o'sha linker bilan pastdagi mana package'ni o'zgartirib qo'ysalaring, bizga dastur qilib saqlab beraveradi. Mana linkerda o'zini bosaman, boshqa joyga tegmayman. Link with dynamic RTL deyap turib turibdi. Mana RTL degan so'zni yodlab bosalaring bo'ldi. Mana olib qo'yaman. Bo'ldi, ketdi. Endi mana pastga tushaman. Oxirida tur mana package ichida mana runtime package turibdi. Mana shuni o'zidan kichkan olib turib, bitta okay qilib yuborsam. Xo'p, endi mana uni chiqib ketib turib, mana boshqatdan kiraylik. Xo'p. Mana uni yana bitta build project bo'lsa, mana nastroykasini to'g'irlab qo'yib, ana endi joyiga e'tibor beringlar. Qancha bo'lib qoldi? 3 megabaytdan oshiqroq. To'g'rimi? Foydasi bor, siz ko'paytirishda bizga to'liq ishlab beradi. Endi mana dastur turibdi-ku. Shuni mana sizlarga Telegramdan jo'natib yuborsam. Xo'p, sizlar bilan guruhimiz yo'q-da. Ha, mana bor ekan-a. Qaranglar. Shu Excel-ni o'zini tashlayapman. Ishlatib ko'ringlar-chi shuni. Mana 3-4 MB ekan-a. Boshqa holatda tashlasam ishlamaydi sizlarda. Endi mana uni ishlatib ko'ringlar-chi. Mana qaranglar, dasturdan chiqib ketdim. Xo'p, mana yes deb qo'yaveray. Mana yo'q, dasturim ishga tushgan yo'q, ishchi holatda emas. Endi mana uni bosib turib, bitta run qilsam, qaranglar, nima bo'lyapti? Ishlab beradi bizga. Faqat shu joy ishlaydi xolos, mana. Show qilsam ko'rinadi, hide qilsam bekinadi. Mana uni agree bitta bossam, next im ko'rinadi. X ni bossam chiqib ketaveradi. Qo'shimcha fayllar ham yuklaydi, dasturni so'ramaydi shunda bizdan. X3 bormi sizda, yo'qmi, ishga tushaveradi. Tushundingizmi? U nariginda shunchaki anaqa bo'lib qoladi anu. Nimasi o'rnab qoladi-yu, ikonkasi. Xuddi shunga o'xshab qoladi. Joyi kichkina bo'ladi. Yo'q. Nima qilmadik-ku, anu nastroykasini to'g'irladik-ku, linker bilan package-ni. Ana shunisini o'chirib, u ekonom qovaradi-da, yonidagilarga qo'shilib turib o'qib beradi. O'sha ikkalasini o'chirib qo'ysalaring, nastroykasini to'g'irlab, bizga realni mana dasturga o'xshab ishlaveradi. Sizlar nima qilasizlar? Mo deadline topshirayotganingizda nastroykalarni to'g'irlab, ham yo'qlarni chotga qo'yasizlar-da, shunaqa qilib saqlab olsalaring, boshqa kompyuterda bo'lsa ham, masalan, kompyuteringiz yo'q bo'lishi mumkin, deadline topshirgan keldingiz. Mana ustoz Telegramga tashlab qo'yganman, ishlating deysiz. Mayda ism familiyasi turgan bo'ladi, rasmingiz turgan bo'ladi. Ishga tushirganimda o'zingiz ma'lumotlaringiz turgan bo'lsa, masalan, kodiga ham hojat qolmaydigan qilib saqlab qo'ysangiz demoqchiman. Endi qaranglar, qatga saqlovdim. Mana. Project 1 turibdi-ku. C++ Borlin project qisqartmasida mana fayl kengaytma. Buni 2 marta bosib ishga tushirsam, dastur pastur bilan ishga tushiradi, chunki kodini ochib beradi-da bu bizga. Mana registered bo'lib turibdi maniki. Mana bunga kirib endi nima qilib ketsam bo'laveradi, davom ettirib ketsam bo'laveradi. Kodimni. Xo'p. Yangi fayl yaratib, yangisiga tushuntirib ketaveray-a. O'zi saqlab bo'lganmiz. Qaranglar. Misol uchun oddiy holatda ikkita sonni bir-biriga qo'shmoqchimiz. Albatta ikkita sonimiz nima bo'ladi? Qo'shish uchun bir-biriga
Ya float bo'lish kerak ya int bo'lish kerak. Endi o'sha son biz kiritgan son bo'lsin. Qaysi bilan kiritamiz endi? Yedit bilan kiritamiz albatta. Yedit 1. Hop, yedit 2 bo'lsin, ha? Hop, belgilaymiz. Chiroyliroq ko'rinish uchun buni fontiga giramiz, ha? Hop, fontga kiramiz, shriftini almashtirib sal kattalashtirib qo'yamiz, ha? Endi o'rtasiga ixtiyoriy bitta hop label bilan ishora qo'yib turaylik. Hozircha bir dona ishora qo'yamiz. Keyin shuni o'rniga deyali Andijon, Namangan, Farg'ona deya yozuvlar chiqarib beradi yo'qotib turib. Hamma amalni kiritib yuboramiz. Bitta amalga kod yozib qo'ysangiz, qolganiga kopiya qilib olib ketaverasiz, osongina bajarib ketaverasiz. Oldin shunisini bajarib olamiz. Hop, mana label the captioniga misol uchun plus degan belgini qo'yib turaylik. Hozircha endi buni kattalashtirib qo'ysak, rangini ham o'zgartirib qo'yaylik, kelinglar. Красный, красный qilib qo'yaylik. Mana. Shu ikkita sonni prosta bizga qo'shib turib, pastga katta qilib natijani chiqarib bersin, ha? Labelga chiqaraveramiz. Xo'p, ikkita label tashlaymiz. Bittasiga natija deb yozamiz. Bittasiga natijani chiqaramiz. Ana 26 chiqsin, ha, borani. Bunikini o'chirib qo'yamiz. Captionini ya natija deb yozib qo'yamiz, ha, 2 nuqta qo'yib. Natija 2 nuqta. Endi ha, endi buni hisoblab berish uchun bizda bitta albatta nima bo'lishi kerak? Knopka bo'lishi kerak, ha. Mana mumaykka burchakka qo'yib turaveraylik, ha. Hisobla deymizmi, next deymizmi? Teng qo'ysak o'zidan keyingiga bo'laveradi. Teng qo'yib turib, teng qo'ysak tengdan keyingi chiqarish kerak-da natijani. Yoki katta qilib chiqarmoqchi bo'lsa, shunaqa qilsangiz ham bo'laveradi. Matga bitta teng degan belgini qo'yib qo'ysangiz, tengdan keyingi javob chiqarsa undan ham yaxshi. Xo'p, biz manetga kelinglar. Hisobladisin, ha? Ikki katta bo'lsa. Hisoblarni bitta bosganimda musonni musonga qo'shib turib, natija manetga chiqarib bersin, ha? Bularni ichini tozalab qo'yaylik. Buni tekst degan xususiyati bo'ladi. Editlarda teksti bo'ladi, kepshini bo'lmaydi. Chunki biz tekst kiritamiz ichiga. Endi e'tibor beramiz, kim hisoblab beryapti? Mana u knopka hisoblab beryapti. Birinchi o'rinda ikkita sonni qo'shyapmizmi? O'zgaruvchi e'lon qilib olishim kerak. Endi hozir qo'shimcha imkoniyatlar ham kiritaman. Nima qilib qo'yish eng oson bo'ladi? Eng tepaga qaranglar. Agar bu buttonni ichiga, misol uchun float tipida A degan B degan o'zgaruvchi bor deb olib ketsam, nima qiladi? Faqat shuni ichida ishlatdi, yigitlar, e'tibor beringlar. Shuni ichiga e'lon qilsam o'zgaruvchini, shuni ichida ishlaydi. Ha, endi biz hozir boshqa qo'shimcha imkoniyatlar ham kiritamiz-da. Manetga e'lon qilib qo'ysam, mana float deb turib. Hamma mana skobkalar turibdi-ku. Yangi knopkalar tashlasak, ularni ichiga ham xizmat qilaveradi. Ani A, B, C degan o'zgaruvchilar. Bitta A deyman, bitta B deyman, bitta C deyman. Bo'ldi. Keyin massajni chaqiramiz qo'shimcha imkoniyatlar kiritganimizda. Xo'p, A bo'ldi, B bo'ldi, C bo'ldi. Endi shundan foydalanaman. A nimaga teng? Birinchi sonimga teng. Birinchi son qayerdan kelyapti? Birinchi son. Yedit. Yedit 1'den geliyordu. Yedit 1'ni qana xususiyati? Tekst xususiyati bizga nima bo'lib kelyapti? Satır bo'lib kelyapti-da, biz uni nimaga o'tkazib qo'yishim kerak? To double o'tkazib qo'yishim kerak. Satır turgan ma'lum. Son kiritamiz-ku biz. Misol ikkalasini prosta tak qo'shib qo'ysa, 25 ga 3 ni qo'shib bersam 253 deb chiqarib qo'yadi. Xato qilib. Endi bizga 25 ni 3 ga 3 qo'shish uchun 28 degan son kerak bizga. Buning uchun ikkalasini ham songa o'tkazib olishim kerak. Mana 7 1 ni teksti, tekst holatda shu yerga tushadi.
Endi mana nuqta bilan eslangda bo'lsa o'zgartirib olardik-ku funksiya bilan. Bu bitta usuli. Davrandi. Endi b nimaga teng bo'ladi? Bu ham 7, bu 7 2 ga teng bo'ladi. 7 2 ni nimasi? Buni ham teksti. 7 2 ni tekstiga. Endi buni boshqacha usul bilan o'tkazaylik. Ikkala usulini ham bilib olinglar. Qanaqa edi? STR 2 STR 2 float degan funksiya bor. STL2 bul var eken, STL2 mana F desalari flat degani chiqadi. Shuni qavsini ichiga yozib qo'yishim kerak. Hali nuqta bilan chaqirib olishni o'rganuvdik-ku, bilgan bo'lsalaring. Biz o'zimiz chiqardigan funksiyalar yaratdik-ku klasslar ichiga. Xuddi shunaqada bizning standartimiz bo'ladi bu. Davron. Darsdami? STL2 flat. Shuni ichiga 7-2 tekstini joylab qo'yaman. Bu telefon qo'yaman, bir para xolos darsim. Ikkalasida ham bir xil vazifa bajaradi. Prosta mana unaqa yozuv kelib qolsa, bu nima qilyapti ekan yoki bunaqa yozuv kelib qolsa, bu nima qilyapti ekan degan. Hali xayolga bormasa ham, ikkala usulda ham nima qilib qo'ydim? Kimga qaysi bir qulay bo'lsa, shundan foydalana oladi. Ikkalasi ham satrda kelgan ma'lumotni nimaga o'tkazib beraveradi? Flatga o'tkazib beraveradi. Masalan, yarimli son yozib qo'yishimiz ham mumkin-ku. To'g'rimi? Bo'ldi, A ni bildik, B ni bildik. Endi nima bo'ladi? C teng bo'ladi A plus B ga, chunki intga o'tkazib bo'ldi-ku. Seni qayerga uzatib yuboraman endi? C qayerda chiqish kerak edi? Manetda chiqish kerak edi. Manu label 1, manu label 2, bu label 3 ekan. Ha, 3 ekan mana madda ko'rinib turibdi. Ketdi. Ikkita sonni satr sifatida qabul qilib oldi, intga o'tkizdi, qo'shdi. U intda turibdi-da hozir. Biz qana ma'lumot chiqarishim kerak? Endi intdan satrga o'tkazib qo'yishim kerak, to'g'rimi? Endi, xo'p. Kimga uzatyapman? Label 3 ni nimasi? Nimasi bor labelda? Caption bor. Editda tekst bor. Chunki biz kiritamizda ruchnoy. A nimani? Labelda caption bor. Label 3 ni captioni kimga teng? Sana nima bo'lganiga teng? U floatda turibdi. Float to str degan funksiya bo'lsa, mana ustidan foydalanar ekanmiz. Float to str degani bor ekan, mana bu yerda. Shunchaki s deb yozib qo'ysak bo'ldi. Mana mana shu yerga s tushadi. S ni satrga o'tkazib turib, nima label 3 ga uzatib yuboradi, to'g'rimi? Mana ishlatib ko'raylik-chi. Bu to'g'ri yozib qo'yibmiz. Nima deysiz? Battin hisoblab beryapti-da hamma yo'qda hozircha. Battin bajaryapti hammasini. Ular qiymat eslayinda bo'lsa kod blokisda nima qanaqadir son 1, son 2 deb e'lon qilib chiqardik, tashqaridan kiritardik-ku. Biz qorovonida kiritgan o'zgaruvchimizni o'ziga o'zlashtirib turib olib berardi. Endi bizda tayyor mana u komponentalar bor-ku. O'zi o'zgaruvchi vazifasini bajaryapti. Mana manu editlar bizga biz kiritgan sonni edit 1 bu birinchi edit. Edit 2, so'l edit 100 desam, даже 100 ta o'zgaruvchi hosil qilgan bo'laman. Komponentani o'zi bizga tayyor o'zgaruvchini unikal holatda yasab beryapti. Shuning uchun raqam qo'yib olyapti deyoniga. Edit deb ketmayapti. Bizga osonlashtirib, o'zini o'zi raqamlab turib, o'zgaruvchilarni ajratib beryapti. Misol uchun 56 ga qo'shaman, 78 ni hisobladim, chiqarib beraman.
Mana yeditga xolasalari minus qo'yib, A'dan B'ni ayirib qo'yinglar. Bular xolagan. Mana plus deb qo'ysan. Mana o'rtadagiga mana plus 10 niga battan qo'yib bitta bossam chiqarsa bo'laveradi. Prosta siz shuni ichiga ani bajarganlarni yozib qo'ysiz bo'ldi. Men ali reja manetga bitta combo box qo'yamizda, hali bo'sh qo'shish, ayirish, ko'paytirish bo'lishdi. Bitta qilib olamanda. Shuning uchun o'rtaga joylashtirdim. Siz qayerdan nima orqali natija chiqarmoqchi bo'lsangiz, hozir yozgan kodimni shunga berib qo'ysangiz bo'ldi. Xolasiz teng qo'ying, xolasiz plus qo'ying, xolasiz minus. Qani shuni bajarib ko'ringlarchi. Qaranglar, hozir bizda faqat bitta button bajaryapti, hamma ishdi, plus 10 ishlayapti. Kelinglar shu plus o'chirib tashlab o'rniga manetda bitta combo box degan bitta nimamiz bor ekan. Buni bunday kichraytirsak ham bo'laveradi. Xo'p, buni fontini o'zgartirib qo'ya biringlar. Font. Fontga kiraman. Aga buni qo'shib o'rganib oldik-a. Xo'p, 16 da tursin. Xo'p, monumentga yo, amalni tanlaydigan yozuv chiqarib qo'ymoqchiman-da. Buni ham nimasi bo'ladi? Combo box-ni. Xo'p. Style tab text degan xususiyati bo'ladi. Shular shu joylariga o'xshab bo'lib ketinglar-a. Captioni bo'lmasa tekstda bo'ladi. Tanlang. Endi mana qaranglar, strelkasi turibdi. Shuni bitta bosgan, dastur ishga tushgandan keyin. Bitta bosganda plus minus ko'paytirish, ayirish bo'lish xohlagan amallarni kiritib qo'yasizlar. Endi xo'sh shu amallarni qanday kiritaman? Mana, belgilarni holatda turibdi. Endi bir nechta turibdi ichida. Значит, bitta emas ekanda buniki. Caption emas ekan, text ekan, endi uni itemslari bo'ladi. Mana item index bo'ladi, items bo'ladi. Mana 3 ta nuqtadan bitta bossalaring, 3 ta nuqtasi items, ya'ni uni ichidagi amallari. Xo'p, birinchisi plus bo'lsin, enter bilan tushib ketaveramiz. Keyingisi minus bo'lsin. Xo'p, ko'paytirish bo'lsin, ha? I, bo'lish bo'lsin. Xo'p. Buni davomiga qo'shib ketaverasizlar. Xo'p, yana ko'paytirish, ayirish bo'ladi-a? Qolgan amallarni o'zlaringiz qo'shib qo'yasizlar. SQRT deb yozib qo'yasizlar. Nima qilib beradi bizga? Tepaga masxash chaqirib, ularga topshiriq bo'ladi. Har doim shuni uyga beraman-ku. Bo'ldi, itemslarini ishga tushirib oldik. Endi bitta ishga tushirib ko'ramiz. Bitta son yozamiz. Misol uchun 67, betga 89, matga misol uchun ikkalasini ko'paytirib ber. To'g'rimi? Hisoblarni bitta bosganimda hozir qo'shyapti bu. Chunki qo'shib yozganmiz xolos-da. Qolgan amallarni nima qilib qo'yishim kerak? Kiritib qo'y. Endi har biri uchun alohida-alohida yozib o'tirmay, nimaga olib qo'ysam qulayroq. Biz tanlagan amalni shu o'rtaga qo'yib beraversin. Switch case'dan foydalanishim kerak ekan-a. Mana mana bu narsalarni switch case qo'yib ketishim kerak. Ketdi. Xo'p, switch deb yozaman-a. Switch. Tanlasalaring o'z tayyor. Switchga kim kelyapti? Qaranglar, shuni bilib olinglar. Mana uni nimalari? Nimani ichiga yozib chiqdim? Plus minuslari. Itemslari, to'g'rimi? Endi matga tushamiz. Xolasalaring items deb turib, anu nimani charda olib turib yozib ketsalaring ham bo'laveradi. Endi qaranglar, mana item indeksi amalni tanlang degan yozuvda ko'rib turibdi bizda. U nechinchi indeksda turibdi ekan? Minus birinchi. To'g'rimi? Endi 0 bo'lsa qaysi bo'ladi ekan? Plus bo'ladi. 1 bo'lsa, znach shunga zapros berib turib ovozga bo'lar ekan. Switch case'ga bitta unikalni narsa uzatish kerak-ku. To'g'rimi? Ketdi. Xo'p. Zaps ketyapti. Baytga
Hop, combo. Combo box 1'ni. Nimalari? Item, ya'ni item indekslari kelyaptiken. Item 0 bo'ladimi? Biz qaysini tanlab qo'ysak, masalan, amalni tanlang degan yozuv nimada turibdi? Minus 1 da turibdi. Agar minus 1 icha hisoblab yuborsak, nimadir chiqishi kerak. To'g'rimi? Matga yozaman. Case 0 da qaytarsa, nima qilib ber bizga? Pastdagi label 3 midi? Ha. Yo yo yo. Mana mana narsa. Label 3'ümü caption'ı nima geteyim bo'ladi? A plus B geteyim bo'ladi. Bunu yazmayayım mana. Mana S teng bo'ladi. Bitta amalda yozamizda. Qaysi biri tanlangan bo'lsa, o'shani tashqari yozib qo'yamiz. Bizga Ctrl V S teng bo'lsin, A plus B ga bo'lsin. Endi case'imiz bir qaytarsa nima bo'lsin? S S teng bo'lsin, A minus B midi? A dan B'ni ayirganimga teng bo'lsin. Case'im 2 ni qaytarsa mabodo S teng bo'lsin, A ko'paytirilgan B ga hammasiga label label deb yozib o'tirmaymizda. O'zini unikal holatda bo'lgan amallarni yozib ketaveraman. Case 3'ümde S teng bo'lsin A bo'lingan B ga. Qaysi case bizga kelsa, shuni label haligini bekor o'chirib yuboraman. Label 3'ümü caption'ı teng bo'lsin str2. Float str2, doğru Float'dan str2'ye öt. Sen, kaysı s bizge kese, doğru mu? Break hop yetip de. Kaysı s'ni. Mayda bitti stanlanadı xolos, har doim. Misol üçün biz köpaytırış stanlap koygen bulsak, s fakat a köpaytırılgen belge teyin bulat da. Mayda break'larını yazıp koyamıza. İstan çıkar koymayamıza. Break. Break deyimiz. Break. Hop. Mana. Misol uchun 45 ayrilgan 34. To'g'rimi? Endi qaranglar. Mana ko'paytirish bo'lsa, ikkalasini ko'paytirib beraveradi. Может, bo'lish bo'lsa, bo'lib beraveradi. Mana. Switch case'ga olib qo'ysak osonroq ekanmi? Hop, default holatga, misol uchun, hop, S teng 0 deb qo'yaylik. Bo'sh bo'lishi mumkin emas deya. Mana shu shartlarini ham to'liq ko'rib ketamiz kalkulyatorga o'tganimizda. Tushundinglarmi?